Assalomu alaykum hurmatli YouTube ahli. Mana bugun biogomuslarimizni elab qoplarga joylash jarayonini o'tkazyapmiz klientlarimizga. Shunda klientlarimiz chiqqan, shunga mana qoplarga joylab 30 kilo 30 kilo qilib pakovka holatga keltirib qo'yamiz. Biogomusga Kaliforniya chuvalchangga qiziquvchi o'rtoqlar like tugmachalar bosib qo'yamiz, videolarimiz keng tarqalishi uchun. Mana bunday videomiz keng tarqalsa, biogomuslarimiz mana bunday 100% tayyor bo'lgan chuvalchangdan o'tgan biogomuslarimizni qiziquvchi o'rtoqlar yetib boradi. Inshaalloh albatta o'zi o'tgan yilgi tayyorlagan go'nglarimizni to'liq 70 tonna yaqin biogomus sotib, mana oxirgisini klientlarimizga taxlab beramiz. Mana inshaalloh kecha mana bu yerga yangi oziqalar olib keldik. Mana bularni ham yangi oziqalar berish jarayonlarini o'tkazamiz. Inshaalloh biogomuslarimiz qoplarga qoplab inshaalloh klientlarimizga yetkazib beramiz. Mana biogomuslarimiz 100% tayyor bo'lgan, 100% chuvalchang pashta 1,5 yilga yaqin yegan. O'ta sifatli 100% granula holatda. Mana 30 kilo, 31 kilo yaqin joylab qo'yamiz. 30 kilo hisobi qursa 30 kilo yaqin qoladi, 31 kilo, 32 kilo qilib joylatyapti mana. Inshaalloh mana bu yerga yangi oziqalar olib keldik. 70 tonna yaqin inshaalloh. Chuvalchanglar berish jarayonlarini o'tkazamiz. Qiziquvchilar Kaliforniya chuvalchangi biogomus kerak degan o'rtoqlar bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Xohlagancha biogomus chuvalchang topib beramiz. Qanday ko'paytirish sirlarini polni o'rgatamiz. Podpisatsiya bo'lganlar podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yamiz. Inshaalloh videomiz keng tarqalsa, bunday biogomus qidirib yurgan o'rtoqlar bo'lsa, qiziqayotgan o'rtoqlar, chuvalchang qiziqayotgan o'rtoqlar yetib boradi. E'tiborlar uchun rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.